Assalomu alaykum, hurmatli talabalar. Men Mirzo Ulug'bek nomidagi O'zbekiston Milliy universiteti biologiya fakulteti, botanika va o'simlik fiziologiya kafedrasi dotsenti Matkarima Anorjon Abdukarimova bo'laman. Bugun biz siz bilan o'simliklarning ko'payishi mavzusi bilan tanishib chiqamiz. Mavzumizning rejasi quyidagicha bo'lib, o'simliklar ko'payishining mohiyati, o'simliklarning vegetativ ko'payishi, o'simliklarning jinsiz ko'payishi, o'simliklarning jinsiy ko'payishi. Barcha tirik organizmlar yangi o'ziga o'xshash individlar hosil qilish xususiyati ko'payishdir. Ko'payishning mohiyati o'ziga o'xshash nasl qoldirishdir. Natijada har bir turning saqlanishiga, tiklanishiga va ko'payishiga sabab bo'ladi. Ayrim bir hujayra o'simliklar bir yilda bir necha marta ko'paysa, ayrimlar 2 yilda, ayrim ko'p yillik o'simliklar, masalan, bambu, agavalar hayotida bir marta ko'payadi. Ko'payish turlar sonining saqlanib qolishi uchun xizmat qiladi. O'simliklar juda xilma-xil yo'llar bilan ko'payadi. O'simliklarda ko'payish asosan vegetativ ko'payish, jinsiz ko'payish, jinsiy ko'payish. Vegetativ ko'payishda o'simliklarning vegetativ organlari, ildizi, poyasi, barglari, metamorfozlashgan organlar yordamida ko'paysa, jinsiz ko'payishda bir hujayrali, ko'p hujayrali, zamburug'lar hamda yuksak sporali o'simliklarda kuzatishimiz mumkin. Jinsiy ko'payish bunda yangi organizm fiziologik har xil bo'lgan ikkita gametaning qo'shilishi natijasida hosil bo'ladi. Gametalarning qo'shilishidan esa zigota hosil bo'ladi. Vegetativ ko'payishda umuman olganda ildiz, poya, barg, poyalardan qalamcha, gajak, piyozbosh, parhez, ildiz tuganaklar eng ko'p qo'llanadigan vegetativ ko'payishlarga misol bo'la oladi. Vegetativ ko'payishlar ichida ildiz poyalar orqali ko'payish asosan ildiz poya bu gorizontal holatda yer osti hosil bo'luvchi shakli o'zgargan poya hisoblanadi. Ildiz poyalar orqali gul sabzar, g'umay, yalpiz, ajriq kabi o'simliklar shular jumlasiga kiradi. Tuganaklar yordamida tuganak shakli o'zgargan yer osti novda bo'lib, kurtakka ega bo'ladi. Va o'simlikka yer ustki qismi nobud bo'lgan holda tuganak kurtaklardan yangi o'simlik o'sib chiqadi. Bularga asosan kartoshka, yernoki, batat, georgina o'simliklarini misol qiltirib keltirishimiz mumkin. Piyozbosh. Piyozboshlar yordamida vegetativ ko'payadi. Piyozbosh ustki qismini shakli o'zgargan barglar qavati bilan qoplangan bo'ladi. Asosan piyoz boshlari bilan ko'payadigan o'simliklar burug' pallalar sinfiga mansub bo'lib, bular piyozgul, boychechak, lola, chuchmoma, sarimsoq piyozlarda kuzatishimiz mumkin. Ayrim o'simliklar gajaklar yordamida ko'payadi. Bular gajaklar yordamida ko'payish g'ozpanja ko'p yillik o'simlik g'ozpanja hamda qulupnay o'simligida kuzatishimiz mumkin. Qulupnay o'simligining gajagi tuproqqa tegib turgan qismidan 200 ga yaqin o'simlik hosil qiladi. Bu qulupnayda ham shu vegetativ ko'payish gajaklari yordamida vegetativ ko'payish kuzatiladi. Vegetativ ko'payish bilan birga tabiatda asosan sun'iy ko'paytirish ham bor. Sun'iy ko'paytirish bir necha usullari bo'lib, bular parhez yordamida ko'payish, tublarga ajratish yo'li bilan ko'paytirish, qalamchalar yordamida ko'paytirish, payvandlash orqali ko'paytirish va bir qancha usullari bor. Qalamchalar yordamida hamda parhez yordamida ko'paytirish qishloq xo'jaligida, ayniqsa meva o'simliklarini ko'paytirishda ulardan mo'l hosil olish maqsadida ko'plab qo'llaniladi. Qalamchalardan masalan, tok, anor, namatak, anjir o'simliklari qalamchalardan ko'paytiriladi. Yaqinlashtirish yo'l orqali payvandlash bor. Bunda yonma-yon ikkita o'simlik shoxlar bir-biriga birikkan joylari kesiladi va bir-biriga mustahkam biriktirib qo'yiladi. Tublarga ajratish yo'li bilan ko'paytirishda ayniqsa bunda gulchilik sohasida ko'proq qo'llaniladi. Bunda shu o'simliklarni tublarga ajratib, alohida ekiladi. Payvandlash. Payvandlashda asosan payvandlash yoki
transplantatsiya deyiladi. Bu kurtakni yon qalamchaning boshqa o'simlik bilan qo'shilib o'sib ketishiga aytiladi. Payvandlash usuli bilan asosan qo'shimcha yilda chiqarishi qiyin bo'lgan mevali daraxtlar va rezavor o'simliklar ko'paytiriladi. Payvandlashning bir qancha usullari bo'lib, bular qalamcha payvand, kurtak payvand, iskana payvand, bular o'simliklarning navini yaxshilashda va ulardan yuqori hosil olishga qaratilgan. Shulardan kurtak payvand eng ko'p qo'llaniladigan kurtak payvand bo'lib, bunda payvand takka qalamcha emas, balki yog'ochligi bilan birgalikda yubka qilib olingan kurtak, ya'ni ko'zcha o'rnatiladi va bog'lab qo'yiladi. O'simliklarni sun'iy ko'paytirishda asosan klonal mikro ko'paytirish ham mavjud bo'lib, bu klonal mikro ko'paytirishda o'simlikda mavjud bo'lgan meristemalarni faollash usuli juda ham keng qo'llaniladi. Hozirgi vaqtda eng ko'p qo'llaniladigan usullardan biri bo'lib, bular asosan ikkita bosqichda bo'lib, bunda poyaning yuqori meristemasi olib tashlash va in vitro gormonsiz muhitda novdalarni mikroqalamchalash. Ikkinchi usulda bachki novdalarni rivojlanishini industriyalash uchun ozuqa muhitda sitokinin kabi ta'sir moddalarni qo'llash usuli bilan. Klonal ko'paytirishning asosiy xususiyati bu genetik bir xil virussiz ekish materiallarini olishdan iboratdir. Bunda apexdagi meristema to'qimalaridan va poya organlarida xos bachki kurtaklardan foydalanib erishishimiz mumkin. Ko'payishning yana bitta turi bu jinsiz ko'payish. Jinsiz ko'payish yangi avlodni qayta tiklanishida maxsus hujayralar, ya'ni sporalar xizmat qiladi. Qulay sharoitga tushgan spora o'sib, yangi individni hosil qiladi. Suvda yashaydigan suvotlar va zamburug'larning spora xufchilarga ega bo'lib, zasporalar deb ataladi. Zasporalar zasporangiyada hosil bo'lib, unda harakatni ta'minlaydigan xufchini mavjudligi bilan sporalardan farq qiladi. Ular zamburug'lar, suvotlar uchun xos xususiyatlar. Spora mog'or zamburug'larda sporangiyada hosil bo'lsa, penzin zamburug'larda kanidiya bandida hosil bo'ladi. Asosan jinsiz ko'payishni yashil suvotlarda, yashil suvotlarda, xlamidomonada, xlorokoks, spirogirada kuzatishimiz mumkin. Ular tallomlardan sporalar yordamida vegetativ ko'payadi. Ulotrikus ko'p hujayrali yashil suvotlarda, ulotriksda, xaralarda kuzatishimiz mumkin. Masalan, xaralarda o'sha bo'g'imlarga bo'lingan qismidan vegetativ ko'paysa, sporalar yordamida esa jinsiz ko'payish kuzatiladi. Zamburug'larda asosan ular gifalar yordamida ko'payadi, hamda masalan achitqi zamburug'da vegetativ yo'l bilan kurtaklanish yo'li orqali ko'payadi. Bu ko'payishlar bilan birga yana bitta ko'payish, bu jinsiy ko'payish hisoblanadi. Jinsiy ko'payishda maxsus jinsiy hujayralar, ya'ni gametalar qatnashadi. Ularning qo'shilishi natijasida urug'lanish jarayoni sodir bo'ladi. Urug'lanish erkak spermatozoid va urg'ochi tuxum jinsiy hujayralarining, ya'ni gametalarning o'zaro qo'shilishidan iborat bo'lib, uning natijasida zigota hosil bo'ladi. Jinsiy ko'payish, o'simliklarning jinsiy ko'payishi xilma-xil bo'ladi va ular ikkita turga bo'linadi: konyugatsiya va kopulyatsiya. Konyugatsiya jarayonida bir-biriga yaqin turgan ikkita hujayraning qo'shilishidan zigota hosil bo'ladi. Jinsiy ko'payish jarayonining ikkinchi turi kopulyatsiya bo'lib, bunda gametalar shakli va harakatiga qarab quyidagi turlarga ajratiladi. Jinsiy gametalar qo'shilish xillari izogamiya, getrogamiya, ogamiya ishtirokida boradi. Izogamiya grekcha so'z bo'lib, izos teng, gomiya nikohlanaman degan ma'noni bildiradi. Bunda kattaligi va formasi bir-biridan farq qilmaydigan erkak va urg'ochi gametalarning xufchini bo'lib, uning yordamida suvda tez suzib harakatlana oladi va ular bir-biri bilan qo'shilganda xufchinsiz bitta hujayra, ya'ni zigota hosil bo'ladi.
Bu hujayra keyinroq qalin postga oralad va o'zini noqulay sharoitdan asridi. Bunday ko'payish asosan yashil suvotlarda, ulotri qislada kuzatishimiz mumkin. Getrogamiya ham. Getrogamiya grekcha getros ya'ni har xil, gomiya nikohlanaman degan ma'noni bildiradi. Bunda gametalar o'zining katta kichikligi bilan hamda bir-bir katta kichiklik bilan bir-biridan farq qiladi. Xuchilda ikkita gameta ham bemalol harakat qiladi. Ularning kichikrog'i erkak gameta, mikrogameta deyiladi. Mikrogameta makrogametaga nisbatan harakatchan bo'ladi. Ikkalasi qo'shilganda zigota hosil bo'ladi. Bu asosan bir hujayra xlamida manada yashil suvot o'simligida analik gametasi shakl jihatdan otalik gametasiga nisbatan yirik bo'lib, kam harakat bo'ladi. Bunday usulda ko'payish getrogamiya deyiladi. Getrogamiya deyiladi. Uchinchi ko'payishimiz ogamiya. Ogamiyada esa tuxum, gomiya nikohlanaman degan ma'noni bildiradi. Bunda ogamiya bilan ko'payish tuxum hujayrasini spermatozoid bilan qo'shilishi asosida ro'y beradi. Tuxum hujayrasi hosil bo'ladigan hujayra ogoni, spermatozoid hosil qiladigan hujayra esa antiridiy deyiladi. Ogamiya urg'ochi gameta yirik va qo'zg'almas bo'ladi. Erkak gameta esa juda mayda hamda harakatchan bo'ladi. Urg'ochi gametaning xichini bo'lmaydi. Uning xipchini bo'lmaydi. U tuxum hujayra deb ataladi. Spermatozoid yoki sperma deb ataladigan erkak gametani esa xipchini bo'lganligi uchun spermi bilan almashinadi. O'simliklarda gametaning hosil bo'ladigan joyi gametangiya deyiladi. Agar gametangiya bir hujayra bo'lsa, ogoni ko'p hujayrali bo'lsa, antiridiy deyiladi. Bu asosan bu juda bu ko'payish ko'pchilik o'simliklarni ko'pchilik o'simliklarda kuzatiladi. Asosan suvotlarda yuksak sporal o'simliklarda kuzatishimiz mumkin. Ko'pchilik o'simliklarda gametalar maxsus organlarda, ya'ni gametangiylarda hosil bo'ladi. Gametalar shakli va o'lchami jihatdan bir xil, ammo fiziologik jihatdan farq qiladi. Antiridi erkak gameta hosil qiluvchi organ, oxigoni esa urg'ochi gametalar hosil qiluvchi organdir. Ko'payishning ham vegetativ, jinsiy ko'payishni asosan yuksak sporal o'simliklarda ham ko'plab kuzatishimiz mumkin. Bunga misol qilib, yusin toifa o'simliklar bo'limiga mansub oddiy marshansiyani rivojlanish jarayoni bilan tanishib chiqamiz. Marchantia polimorfa, latincha nomi Marchantia polimorfa deb ataladi. Bu asosan yosinlar sernam bo'lgan joylarda, soy bo'ylarida, sharsharalarning quyi qismlarida ko'plab uchraydi. Ular asosan ildiz poya barkga ega emas. Ularning tanasi tallom deb ataladi. Bular asosan ko'payishda erta bahorda ularni vegetativ ko'payishida ularda tallomlar hosil bo'lib, ildiz vazifasini tallomlarning osti qismida qo'ng'ir rangda joylashgan amfigastralar xizmat qiladi. Tallomlarning ustki yuzasida erta bahorda savatchalar paydo bo'ladi. Bu savatchalarning pastki yuzasida o'suvchi kurtakchalar joylashgan. Shudring tushishi, yomg'ir tomchilarining urilishi natijasida savatchadagi kurtakchalar tashqariga tarqaladi va tashqariga tarqalgan sporalardan ayrimlardan arxigoni, ayrimlardan antiridiy hosil bo'ladi. Antiridiy qisqa band va ko'p shulali yulduzchaga o'xshash bo'lib, unda tuxum hujayra hosil bo'ladi. Antiridiy esa qisqa band va cheti qirqilgan diskka o'xshash bo'lib, unda spermagen hujayralar joylashgan bo'ladi. Bularning qo'shilishi uchun albatta bir tomchi suv kerak bo'ladi. Ular suvli muhitda qo'shiladi. Qo'shilishdan otalanish hosil bo'ladi. Otalangan hujayradan esa sporogon hosil bo'ladi. Sporogon bu jinsiz nasl hisoblanib, uning qisqa bandi va ko'sakchasi bo'ladi. Ko'sakchaning ichida sporalar joylashgan bo'ladi.
sporalar bilen birge purjinachalar joylashgan. Purjinachalar bularga asosan sporalarning tarqalishiga bu elateralar ya'ni purjinachalar yordam beradi. Nasillar gallanishida yo'sinlarda asosan gametofit nasl ustunlik qiladi. Qolgan barcha yuksak sporali o'simliklarda jinsiz nasl ya'ni sporofit nasl ustunlik qiladi. Yusillarning poyabarg yusillar vakillaridan kakkuzig'iri politrixum kommoday ham xuddi ko'payish, vegetativ ko'payish, jinsiz ko'payish, jinsiy ko'payish kuzatiladi. Vegetativ ko'payilishganda ularning zaif bo'lgan qismi mana poyachalardan zaif bo'lgan qismlardan bo'laklarga bo'linishi bilan vegetativ ko'payish, jinsiy ko'payish esa o'sha poyaning uchki qismida sporali boshoqchalar joylashgan bo'ladi. Bo'ladi. Bu sporali boshoqchalar qaltacha ko'rinishda bo'lib, uning ichki tomonida peristomalar bo'lib, peristomalarning ichida tishchalar bo'lib, tishchalarning orasida sporalar joylashgan bo'ladi. Spora pishib yetilganda uning qopqoqchasi bo'ladi. Qopqoqcha tushib ketadi va undagi peristomadagi sporalar tashqariga tarqaladi. Tashqariga tarqalgan sporalardan ipsimon protonema hosil bo'ladi. Ipsimon protonemadan yangi o'simlik o'sib chiqadi. Bular asosan yo'sinlardan farqli. Yo'sinlarda elatera va sporogon bo'lsa, bularda ipsimon protonema bo'ladi. Poyabarglarning yana bitta turi bu poyabargli yo'sinlardan, ya'ni sfagnum yo'sini to'rt yo'sinlarda esa ularda plastinkasimon protonema hosil bo'ladi. Shu plastinkasimon protonemadan yangi o'simlik o'sib chiqadi. Yüksek sporalı o'simliklarning yana bitta bo'limi bu 40 bo'g'im bo'lim toifa hisoblanib, ekositofita bo'lib, bularda asosan dala 40 bo'g'im. Ekositum arvenzi misolda ko'rishimiz mumkin. Bular asosan 40 bo'g'imlarni O'zbekistonda o'z ikkita turi o'sadi. Bu asosan dala 40 bo'g'imi ekositum arvenzi, sershoq 40 bo'g'im ekositum ramnazetsum. Bular asosan ikkita poya hosil qiladi. Vegetativ poya hamda generativ poya. Vegetativ poya fotosintez vazifasini bajaradi. Bularning barglari poyada halqasimon joylashgan bo'ladi. Bo'g'im xarakterli xususiyatlardan biri bo'g'im va bo'g'im oraliqlarga bo'linganligi bilan ajralib turadi. Vegetativ ko'payganda 40 bo'g'imni asosan ildiz poya hosil qiladi. Ildiz poyasi bilan birga ildiz tuganaklar ham hosil qiladi. Ildiz tuganaklari orqali ular vegetativ ko'payadi. Yozgi poya faqat ko'payish uchun xizmat qiladi. Yozgi poya bu generativ poya deyiladi. Barglar reduksiyaga uchragan asosan sporangili boshoqchalari poyaning uchki qismida joylashgan bo'lib, bular sporangiforalar deyiladi. Sporangifora 6 qirradan iborat bo'lib, bu sporangiforaga sporangilar o'rnashgan. Sporangilarda sporalar yetishadi. Sporalar qulay sharoitga tushganda ulardan bir xil sporalar hosil bo'ladi. Bu sporalar elateralar bilan ta'minlangan bo'ladi. Elateralar quruq paytida yozilgan holatdagi sporalar quruq paytida elateralar yozilgan holatda bo'ladi. Sporalar nam bo'lgan paytda elateralar toporga o'xshagan buralgan holatda bo'ladi. Yuksak sporali o'simliklardan yana erkak qurquloqini rivojlantirish jarayoni bilan tanishadigan bo'lsak, bularda ham ko'payish, jinsiy, jinsiz va vegetativ ko'payadi. Vegetativ ko'payganda ildiz poyalar yordamida bo'laklarga bo'linishi bilan vegetativ ko'payiladi. Jinsiy ko'payganda esa o'sha bularning asosiy ko'payishi bargining ostki tomonida qo'ng'ir do'mboqchalar joylashgan va uning ustki tomoni yupqa parda induzi bilan qoplangan bo'ladi. Bu tutamlar bargning orqasidagi tutamlar bo'lib, bular soruslar deyiladi. Soruslarda asosan sporangilar bo'ladi. Sporangilarda esa sporangi bo'lib, sporangilarda sporalar yetishadi. Bu sporalardan qulay sharoitda gametofit hosil bo'ladi. Yuraksimon gametofit hosil bo'lib, uning kattaligi 1 santimetrgacha yetadi. Bu yuraksimon gametofitning uchki qisqargan tomoni rizoidlari bo'lib, o'sha rizoidlari yordamida tuproqqa mustahkam birikib turadi. Spora yuraksimon gametofitning o'yiq qismi, ya'ni o'rtalarida bular asosan arxigoni joylashgan bo'ladi.
pastki rizotga yaqin joyda esa antiride joylashgan bo'ladi. Bularning qo'shilishi albatta suvli muhitda sodir bo'ladi va bularning qo'shilishidan zigota hosil bo'ladi. Zigotadan esa boshlang'ich murtak, murtakdan yangi voyaga yetgan o'simlik hosil bo'ladi. Umuman olganda, ko'payishda jinsiy va jinsiz yo'l bilan ko'payish bir-biri bilan uzviy bog'liq bo'lib, jinsiz ko'payishda turlar soni ortsa, jinsiy yo'l bilan ko'payishda turning sifati yaxshilanib boradi. Ko'pchilik o'simliklarda jinsiy va jinsiz usulda ko'payish doimiy ravishda almashinib boradi. E'tiborlaringiz uchun rahmat.